Datada kiber xavfsizlik va sun'iy intellekt kursiga start berildi. Darslar gibrid ta'lim tarzida bo'lib o'tadi. Ya'ni odatda dataga o'quvchilar kelib ta'lim olishsa, endi Mohirdev ta'lim platformasi va data ta'lim stansiyasi hamkorligi sabab o'quvchilar ham onlayn, ham offline ta'lim olishlari mumkin. Bu nimasi bilan afzal? Siz Mohirdev platformasining kuchli mutaxassislar tomonidan tuzilgan o'quv rejasi asosida ta'lim olasiz. Nazariy bilimlaringiz video darsliklar tarzida berib boriladi. Amaliyotga kelganda data tomonidan beriladigan tajribali mentorlar sizga yordam beradi. Ko'rib turganingizdek, gibrid ta'lim bilim olishning juda qulay usullardan biri. Xohlasangiz uyda o'tirib onlayn o'rganasiz, xohlasangiz dataga kelib mentorlar bilan sohani o'rganasiz. Birinchi guruhimizga faqat 50 nafar o'quvchi qabul qilinadi. Agar sohalar sizga ham qiziq bo'lsa, izohlar bo'limida plus qoldiring.